18-oktyabr kuni Davlat Dumasining mulkchilik masalalari bo'yicha qo'mitasi yig'ilishida deputatlar Rossiyaning qator shirkatlari O'zbekistonda hukumat idoralari tomonidan bosimga uchrayotgani va bunga keskin javob qaytarilishi lozimligi yuzasidan kelishib oldilar. Yig'ilishni boshlab bergan mulkchilik masalalari qo'mita raisi Sergey Gavrilov Rossiya iqtisodiy taraqqiyot vazirligiga Noyabr oyida Toshkentda o'tkazilajak savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha Rossiya-O'zbekiston qo'mitasi muzokaralarida rus sarmoyalar va tadbirkorlarning O'zbekistondagi muammolar masalasini ko'tarishni talab qildi. Мы рекомендуем в рамках межпарламентской дипломатии более жестко ставить вопросы в отношении с Узбекистаном. Предлагаем, что правительству следует совершенствовать наши отношения. Biz parlamentlararo diplomatiya aloqalari doirasida O'zbekiston bilan bo'ladigan muzokaralar davomida bundan-da keskinroq munosabat bildirishni tavsiya qilamiz. Hukumat O'zbekiston bilan sarmoyadorlar huquqlarini himoya qilishga oid huquqiy normativ asoslarini yanada takomillashtirish zarur. Bu talab barcha vazirlik va qo'mitalarga tegishli. Chunki MTS muammosi bu Rossiya biznes muammosidir. Qanday qilib Rossiya sarmoyalarini himoya qilish bo'yicha shartnomalarni imzolay olmagan? Deya ta'jublandi qo'mita raisi Sergey Gavrilov. Shundan so'ng O'zbekistonda jiddiy muammolarga uchragan MTS, AFK Sistema, Arktur kompaniyalari rahbarlari ma'ruzalar tinglandi. Korporativ va huquqiy masalalar bo'yicha MTS vitse-prezidenti Ruslan Ibragimov Toshkent bilan muzokaralar davom etayotgani o'yin tugamaganini ta'kidlay turib, MTSning O'zbekistonga qaytishini ehtimoldan soqit qilmadi. Да, мы всё равно ощущаем, что какие-то шансы возврата на эту территорию, возврата бизнеса есть. Во всяком случае, не все. Biz ortga qaytish imkoniyatlari borligini sezib turibmiz. Har holda hozircha barcha huquqiy imkoniyatlar ishga solinmadi. Shu sababli hikoyamiz davom etadi va so'zsiz biz davlat ko'magiga muhtojmiz, dedi MTS vitse-prezidenti Ruslan Ibragimov. MTS va boshqa yirik Rossiya shirkatlarining O'zbekistondagi muammolar sabablariga to'xtalgan Tashqi ishlar vazirligining MDH davlatlari departamenti raisi Aleksandr Sternik Rossiya-O'zbekiston o'rtasida sarmoyalar himoyasini ta'minlovchi huquqiy asoslarning deyarli yo'qligi asosiy muammo ekanini alohida ta'kidladi. Mulkchilik qo'mitasi raisi muavini Valeriy Seleznyov yig'ilish ishtirokchilariga 2011 yilda O'zbekiston tashqi savdo aylanmasining 1/4 Rossiya ulushi tashkil etganini eslatib qo'ydi. Seleznyov MTS va O'zbekiston hukumati qaror bilan tortib olingan boshqa Rossiya mulklarini qaytarib olish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solish, buning uchun Toshkentga bosimni kuchaytirishni taklif qildi. Провести межпарламентские переговоры, при этом дать очень чёткие сигналы по всем направлениям. Ularni parlamentlararo muhokamalarga chaqirish barobarida boshqa tomonlardan ham aniq ogohlantiruv berish zarur. Agarda biz O'zbekistondan bu yerga kelayotgan tovarlarga va mehnat muhojirlarga zarba bersak, menimcha masala joyidayoq hal etiladi. Sizga esa barcha mol-mulkingizni qaytarib berishadi, DMTS rasmiylariga qarab gapirdi Valeriy Seleznyov. O'z so'zida Seleznyov Toshkentda o'tirganlarga O'zbekistondagi tanglikni yumshatib turgan muhojir pullarining aynan 5 milliard dollardan ko'prog'i yiliga Rossiyadan ketayotganini ham eslatib qo'yish payti kelganini pisanda qildi. Rossiya savdo-sanoat palatasi vitse-prezidenti Aleksandr Rybakov O'zbekiston chegarasida ham Rossiya mahsulotlariga jiddiy to'siqlar qo'yilayotganini bildirib, keskinroq bosim richaklarini ishga tushirish vaqti kelganini gapirdi. Sertifikat stadiy ne priznayotsya uzbekskoy tamozhenniy slyuzbama i protsedura chistki gruzov zanimayet pochti god. Sertifikatlar O'zbek bojxonasi tomonidan tan olinmayapti va yuklarni tozalash, ya'ni rasmiylashtirish protsedurasi deyarli 1 yilni tashkil etmoqda. Vaziyat juda murakkab. Bizning korxonalarimiz xalqaro qonunchilikka muvofiq bu mamlakatga kirib boryapti. Ammo O'zbekiston va ayrim boshqa qo'shni respublikalarda siyosiy tayanchsiz faoliyat yuritishning iloji yo'q, deya xulosa qildi Savdo-sanoat palatasi rahbari muavini Aleksandr Rybakov. Davlat Dumasining mulkchilik masalalar bo'yicha qo'mita yig'ilishi natijalari bo'yicha qabul qilingan qarorda Rossiya parlamenti uzun rabita atrofida yuzaga kelgan vaziyatdan xavotir bildirishi qayd etildi. Ayni paytda hukumat idoralariga Rossiya investorlarini himoya qilish bo'yicha chora-tadbirlar kompleksi ishlab chiqilishi talabi qo'yildi. Shuningdek, qo'mita Rossiya Federatsiyasi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasida o'zaro sarmoyalarni himoyalash bo'yicha davlatlararo kelishuv imzolanishini tezlashtirishni tavsiya qildi. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva.